O'zi Tojikistonlik bo'lishiga qaramasdan, aynan Runetda o'zining madhiyalari bilan nom qozonib borayotgan Tolibjon Qurbonxonov, sevimli shaxsi Vladimir Putinning 60 yillik yubileyiga boshlab yana bir qo'shiq hadya etdi. Vladimir Putin hokimiyatiga qarshi 15-sentyabrda uyushtirilishi rejalashtirilayotgan Rossiya muxolifatining ommaviy norozilik chiqishi oldidan "Yubileyingiz muborak, janob prezident" qo'shig'i Putinga qarshi bo'lganlarga sovg'a o'laroq taqdim etildi. С днём рождения, господин президент. Поздравляю, господин президент. YouTube portalida e'lon qilingan qo'shiqqa Tolibjon quyidagi dil so'zlarini ilova qildi. 7-oktyabrda opozitsiya mitingga chaqiryapti. Tolibjon Qurbonxonov esa amaldagi Rossiya prezidenti Vladimir Putin yubileyini yangi qo'shiq ostida butun mamlakat bo'ylab nishonlashga chaqirmoqda. Bir ijrochining 3 qo'shig'i baravariga 1 kishiga bag'ishlangani bu yuksak rekord. Tug'ilgan kuningiz muborak, janob prezident, deb o'zi ham qanday qilib bir kishiga 3-ta qo'shiq bag'ishlash mumkinligiga qoyil qoladi Tolibjon Qurbonxonov. Qo'shiq mazmuniga keladigan bo'lsak, u oldingilardan sayozligi va mazmunsizligi bilan unchalik farq qilmaydi. 07-10-52 года, великий город Ленинград. Простая мать Мария родила Владимира, не смогла даже предполагать. 07-10-52. Büyük şehir Leningrad. Oddiy ona Mariya Vladimirni tug'di. Uning hatto tushiga kirmabdi. U bu olamdagi barcha cho'qqilarni zabt etdi. Oilasi Rossiya uchun javobgardir. Axir u tarixning bir qismidir. O'z klipida endilikda Sankt-Peterburgning ko'chalari va inshootlari oldida qora ko'zoynak taqib kumirining 60 ga to'layotganidan sevinib raqsga tushayotgan Tolibjon Qurbonxonov prezidentni hurmat qilish kerakligini bunday tushuntiradi. Уважение к руководителю страны это уважение к матушке России. Уважайте его, как я, уважай его, Россия. Davlat rahbariga qilingan hurmat bu ona Rossiyaga ko'rsatilgan hurmatdir. Uni mendek hurmat qiling. Uni hurmat qil Rossiya deya barchani Putinni hurmat qilishga chaqiradi madh ustasi. O'z qo'shiqlarida Putinni jon jahdi bilan 3-chi marotaba ko'klarga ko'tarayotgan Tolibjon Qurbonxonov Rossiya prezidenti apparati tomonidan biror gilam yoki boshqa oddiyroq sovg'a bilan ham hozircha taqdirlanmagan. Lekin u o'z ijodini davom ettirish va 4, kerak bo'lsa 5 karra Putin matiyachisi unvoniga sazovor bo'lishdan qaytishni xayolga ham keltirgani yo'q. Tojikistonlik Tolibjonning VVP deb nomlangan birinchi qo'shig'i Rossiyada munozaralarga sabab bo'lganiga qaramasdan, YouTube'da bir oyda 1.5 million odam tomonidan mazza qilib tomosha qilingan edi. Biroq internetni portlatib yuborgan ikkinchi madhiya undan-da jo'nroq. Xudoyim Vladimir uchun o'zingga shukr deb nomlangan edi. Kuzatuvchilar Qurbonxonovning navbatdagi qo'shig'i Rossiya prezidenti Vladimir Putinning past reytingiga reyting qo'shib borayotganini ta'kidlamoqdilar. Putinning ayrim tarafdorlari esa hatto ochiqchasiga Tojikistonlik qo'shiqchi Rossiya prezidentiga muxolif bo'lgan kuchlar tomonidan sponsorlik qilinayotganini iddao qilmoqda. Aytish joizki, bu Vladimir Putinga internetda bag'ishlangan yagona qo'shiq emas. YouTube'da Qurbonxonovning qo'shiqlariga qator javoblar ham paydo bo'ldi. Moskvada harbiy desantchilar tomonidan tuzilgan musiqa guruhi esa go'yo aynan Qurbonxonovga javoban oddiy rossiyaliklarni maymun odamlarga o'xshatgan Vladimir Putinga o'zgacha qo'shiq taqdim etdi. Umidbek, Ozodlik radiosi, Moskva. Для тебя есть закон, для тебя есть запрет. Из космы не воруй, и не лги никогда. Будь открытым для всех, отвечай за слова. Ты такой же, как я, человек, а не бог. Я такой же, как ты, человек, а не лох. Не дадим больше врать, не дадим воровать. Мы свободный десант, с нами Родина, мать. Ты обычный чиновник, ни царь, ни бог. Для тебя человек, тупой бандерлог.